azamat klassik ukladkalarni topshiryapti. Molodes, molodes. Chap tomonga ham, o'ng tomonga ham molodes klassik ukladkalarni ijod qildi. Azamat, o'z qildingizmi? Molodes. Darslar yoqdimi? Molodes, molodes. Bitta olqishlar. Svet yulduzi ham petlarni ijod qilib tashlayapti mana Azamat. Molodes, molodes. Mana hamma ovora svet yulduzi ham tashqariga olib chiqib ishlasangiz bo'ladi-ku. Yaxshi, yaxshi. Svet yulduzi ham nafiga yomon emas. Mana tekis qaychida Azamat, molodes. Chiroyli qilib ijod qilib chiqardi. Tekis qaychida molodes. Azamat, darsla yoqdimi? Aka, sizga yoqdimi so'chi? Gapirishim mumkin emas. Qozog'istonning Azamat yigiti. Mart yigiti, kasbiga ancha sodiq, 10 yillab staji bor va O'zbekistonga kelib bizdan ancha ilmlarni olib, o'rganib ketayotgan Azamat yigit Kalbayev Azamatni chaqiraman. Yaxshi, diplomlar, tabriklayman va bir nechta savollar. Darslar yoqdimi? Albatta. Ketqizgan vaqtingizga, achchiq shirin gaplarga, qiyinchiliklarga rozimisiz? Rozimiz. Endi bitta va'da, texnikalarni o'zlashtirib, o'zingizni ko'rsatib, to'xtamasdan katta maydonlarda katta natijalarga erishishga va'da berasizlarmi? O'ylaymanki, sizlar bilan katta maydonda ko'rishamiz va katta natijalarga erishamiz. Biz hammani ilmimiz bilan hurmat qilib, xursand qilishda davom etamiz. Salomat bo'ling. Ilohim, tinchlik xotirjamlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, dunyoyimiz tinch bo'lsin, shu kasbimizda sartaroshlar barchani rizqini keng qilsin. Ilohim, shu kasbini sizlarga ham yuqtursin. Ilohim, shu kasb bilan elni xizmatida, xalq xizmatida yuzingizlar yorug' bo'lsin, ota-onalaringiz baxtingizni ko'rsin. Nimaki ezgu niyatingiz bo'lsa, Allohim panohida yetkizsin. Salmoni pok ustozlarning yo'lini bersin. Ularga munosib shogird bo'lish hammamizga nasib bo'lsin. Nimaki yaxshi niyatingiz bo'lsa, katta maydonlarda o'zingizni ko'rsatib yuringlar. Shu qatorda biz ham xursand bo'lib, Rabbana atina fiddunya hasanatan va fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Allohning panohiga. Sog' bo'lasizlar, rozi bo'lasizlar bu yoqiga endi. Yig'lamasdan xudo xolasa. Allohning panohiga. Toshkentni gullatasiz endi bu yoqiga xolasa. Omad, sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Qandaylarni shina rivoj bersin. Alloh akbar. Assalomu alaykum do'stlar. Xayrli kun barchangizga. Hammasizlarmi? Ismim Azamat bo'ladi. Qozog'iston Respublikasi Aqtau qalasidan kelib o'tirman. O'zbekiston Toshkent qalasiga ustozim Abdul ustozim o'sha yilda kelib, iyun, iyul, avgust oylarida ustozimdan o'qidim, bilim oldim, ta'lim tarbiya oldim. Ko'p zot o'rgandim ustozimdan. Ustozimga quvonaman, maqtanaman ustozimni, Abdul ustozimdan. Agar sizlar de o'sha shashtaras salasi bo'yicha o'qingiz kelsa, bilim olingiz kelsa, alde malaka oshiruv bo'lsa, повышение квалификации bo'lsa, ustozma kelingizlar, o'qimaysizlar. Menda de hech qanday o'qinish yo'q. Ustozimdan kelganimga ko'p narsa o'rgandim. Sizlar de kelingizlar, tek qana shosh qiyuv emas, ukladka jasau, bet kutumin jasau, kiskalitsa, psixologiya, motivatsionniy sabaq, massaj, barliq saladan ustozim o'rgatadi, tushuntiradi, ko'rsatadi. Практическийде теория жағынан да барлығынан и видео уроктар бар, видео дәрістер бар. Ұстазым осы диплом және сертификатпен марапаттады. Келіңіздер. Егер де Қазақстан Республикасы Ақтау қаласына қонақ болып келсеңіздер, сіздерді шашыңызды керемет қылып киіп беремін. Қайырлы күн баршаңызға.